ijtimoiy tarmoqlarda keng jamoatchilik tomonidan muhokama qilinayotgan qoida buzarliklar aniqlanib ularga nisbatan qonuniy chora ko'rildi yaqinda internet orqali davlat raqam belgisiz nexia 3 rusumli avtomobil haydovchisi harakat davomida ruxsat berilmagan antena o'rnatib harakatlanganligi aks etgan video tarqaldi toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi xodimlari tomonidan mazkur holat o'rganilib ushbu nexia 3 haydovchisi topildi Qoida qoidabuzalarga tushuntirish berilib unga nisbatan o'rnatilgan tartibda ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirildi transport vositasi jarima maydoniga joylashtirildi